Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Agarda siz kanalimizda mehmon bo'lsangiz, albatta obuna bo'ling. Video roliklarimiz sizga manzur bo'layotgan bo'lsa, boshqalar ham manfaatdor bo'lishlari uchun like tugmasini bosishni ham unutmang. Yangi kelin tushayotganda isiriq salsa bo'ladimi? Umuman isiriq solish bo'ladimi? Nima maqsadda isiriq solinadi deb? Yangi kelinlarni olib kelgan vaqtida darram yugurib boradida isiriqlarni aylantirib, agar isiriq tayyor bo'lmasa to'xtatib turadi shu yerda kelinni. Uyga kirgizmasdan turadida isiriq soladi. Bundan maqsad birinchisi avvaldan udum uruf odat bo'lib qolgan. Birinchisi. Ammo nima maqsadda qilishadi? Haligi kelinga tegadigan balo ofat kulfatlarni mana shu qaytarib yuboradi isiriq. Keyin kelin uyga kelayotgan kelin toza eng yaxshi bir yaxshi kelin yaxshiligini umid qilib solishadi isiriqni. Mashinasida soladi. Ammo solayotganda aytadi. Nima deydi isiriq solayotganda? Aziz. Nima deydi isiriq solayotganda? Abdurasman deydilar, sizni bizga berdilar, bizga kelgan baloni sizni qalqon deydilar deydi. Kampirlardan ko'proq yurish kerak edi. Hamma narsani o'rganish kerak. Abdurasman isiriq deydilar deydi. Sizni bizga berdilar. Endi Alloh berdi bizga sizni. Bizga kelgan baloni sizni qalqon qildi deyapti-da. Sizni qalqon qilib tashladi. Yo, unaqa emas. Isiriq qana qalqon bo'ladi. Alloh taolo isiriqdan boshqa undan ham qimmatbaho o'tlarni chiqarib tashlaganda. Undan ham qimmat o'tlar bor, foydali vitamin o'tlar bor endi. Isiriq unaldi hech narsa bo'lmay qolar. Lekin endi buni olib kelib ashna qilishlik durust emas. Demak, agar urf odatimiz, biz aytganmiz, biz urf odatimiz shariatimizga xilof kelib qolsa, olinmaydi degan joy bor. Urf odatimiz shariatimizga xilof kelib qolsa, demak isiriqni shunaqa deb e'tiqod qilib qilsak, nima bo'lmas ekan? Durust bo'lmas ekan isiriqni. Ammo grip bo'lib qolgan bo'lsa kelin shu gripini o'ltirib olaydi deb isiriq qilsa bo'lar ekan-da. Yo uyga griplar tarqamaslik, mikrof o'ltirishlik, mana shu xosiyatlari bor isiriqni. Ammo boshqa narsalarga isiriqni ishlatsa bo'lmaydi. Endi nima qilishlik kerak? Shu kelinni kelyapti yoki tushirib olyapti qana? Payg'ambar alayhisolatu vasallam duo o'rgatgan. Duo o'rgatgan. Eng yaxshi duolarni o'rgatgan. Bu faqat kelin, ammo kitoblarda qaysi bir erkak bir ayolni nikohlaganda eng birinchi qiladigan ishi degan mana shu duoni o'qiydi degan. Mana shu duoni o'qiydi. Bu ayolga taalluqli bo'lsa ham, ammo boshqa narsalarga ham bo'lgan. Birov yangi mashina olyapsa shu duoni aytsa yaxshi, birov bir uy olyapsa shu duoni aytsa yaxshi, birov bir yangilik, shu yangi narsalarga ishlatiladi shu duo degan. Erkak kishi nikohidan keyin ayolga nikohlangandan keyin birinchi aytadi, boshini ushlab turib, ayolni peshonasini ushlab, Allohumma inni as'aluka khayraha va khayra ma jabaltaha alayh va a'udhu bika min sharriha va sharri ma jabaltaha alayh deb duo qilsin degan. Ey Alloh, men buni yaxshisini so'rayman va buni yaratgan xuluq atvorlar, Alloh sen yaratib qo'ygansan, shundagi xuluq atvorlarning ham eng yaxshisini so'rayman bunga va bundagi yomon fe'l xislatlardan panoh so'rayman va bunda yaratgan xuluq atvorlardagi yomon xislatlardan sendan panoh so'rayman ey Alloh deb turib nima qilish kerak ekan? Duo qilinar ekan. Ana shu duoni aytsangiz, uyingizga kelayotgan kelin barakotli, bir yaxshi kelin bo'lishligidan umid qilsangiz bo'lar ekan.